Tez asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, bir gramm. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой komfort zonadan chiqib ketadigan mana дух i bor, yurak bor ekan. Bu qaysi bitta долбоёб "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb qo'ysa, hammasi shu gulli ko'rpasini ustiga yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb нихуя harakat qilmaydi. Kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshiga chichib ketishini. Ебать, sen turib harakat qilmasang, ебать, u Instagram, TikTokdagi долбоёб larni kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab. Qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi O'zbekistonga qaytib ketdi. Chidolmadi, sabr qilolmadi. Birovlarni fikriga qo'ygan holatda дальше до конца bosish kerak. Unaqa qilib o'tirib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma".